Uchinchi trek. Palermodan Montepregacha yo'l mashinada bir soatdan ko'proq vaqtni oldi. Ammo bu fursat mobaynida Michael va Andolini shahar tamaddunidan Sitsiliya qishloqlarining g'oyat sodda sharoitlariga tushib qolishdi. Mojas Fiatni Stefan Andolini boshqarar. Tushdan keyingi quyosh uning silliq qirilgan yuzi va iyaklaridagi son sanoqsiz qizg'ish tuk ildizlargacha yarqirab jilo berardi. U mashinani ehtiyotkorlik bilan shoshmasdan, xuddi haydashni endi o'rganayotgan yoshi o'tgan kishiday boshqarardi. Baland dovonlarni bosib o'tayotganlarida Fiat xuddi nafas yetmay qolgandek pahpahlab qolardi. Yo'lda ularni milliy politsiya pistirmasi to'xtatdi. Bu otryad kamida 12 kishidan iborat bo'lib, pulemyotlari xurpaygan zirhli avtomobillar bilan turardi. Andolidagi hujjatlar rad etilmas darajada ta'sir etdi. Maykelga oz masofada bo'lishiga qaramay, bu yer katta shahardan qanchalik yovvoyi hamda qadimiy ekanligi g'alati ko'rindi. Ular kichik qishloqlardan o'tib ketishar ekan, toshdan qurilgan uylar tik qoyalarda nihoyatda qaltis muvozanatda turardi. Bu yerdagi nishabliklar joylar qunt bilan ajratilib, trassalarga aylangan. Tor dalalar hosil qilinib, unda o'tkir tig'li yashil o'simliklar batartib, qatorlashib o'sib yotardi. Tosh bo'laklari, xarsanglar qoplangan ushbu maskan kichik. Yarma moh bambuklar orasida yastangan edi. Uzoqdan ustiga tosh, haykallar qo'yilmagan katta-katta qabrlar ko'zga tashlanardi. Yo'l yoqalab bir-biridan ma'lum masofa uzoqda qulfi osilib turgan yog'och qutilar uchraydi. Ularning ichki tomonida Bibi Maryam haykalchasi yoki biror avliyoning ramzi bor. Michael xuddi shunday yog'och quti oldida tizzalab ibodat qilayotgan bir ayolni ko'rib qoldi. Uning eri eshak qo'shilgan arava yonida turib, shishadan vino quyardi. Stefan Andolini qo'li bilan Michaelning yelkasiga turtib qo'ydi-da, shunday dedi. Seni ko'rish men uchun yoqimli, qimmatli birodarim. Giliano bizga qarindoshligini bilasanmi? Michael buning yolg'onligini sezdi. Chunki gapirgan kishining istehzoli tirjayishi shuni namoyon etib turardi. Yo'q, deb javob berdi u. Men faqat Gelianoning ota-onasi otamning qo'li ostida Amerikada ishlaganini bilaman xolos. Xuddi mendek, dedi Andolini. Biz otangga Long Islandda uy qurishga yordamlashgan edik. Keksa Giliano juda ajoyib tosh teruvchi edi. Otang unga zaytun moyiga taalluqli ish taklif qilganida ham o'zining kasbida qolaverdi. Xuddi 18 yashar xabashday ishladi. Yahudi kabi yig'di. Keyin Sitsiliyaga qaytib keldi. Xuddi inglizlarday yashamoqchi bo'ldi. Ammo urush va Mussolini orzu umidlarini chippakka chiqardi. Endi u faqat uy hamda bir parcha yerga ega. Amerikadan ketgan o'sha kunni la'natlaydi. Ular o'g'lining voyiga yetib shahzodaga aylandi deb o'ylashgandi. U esa qaroqchi bo'ldi. Fiat bir dunyo chang ko'tardi. Yovvoyi olxo'ri chekaraklari, hamma yo'l chekkasidagi bambuklar faqat sharpadan iborat. Olxo'rlarning shingil boshlari qo'llarga tegib ketardi. Vodiylarda zaytun va uzumzor o'rmonchalari ko'zga tashlanardi. To'satdan Andolini so'rab qoldi. Sen haqiqatan uning qochishiga yordam beraman deb o'ylaysanmi? Bilmayman, dedi Michael. Peshindan so'ng Nozir hamda Don Croce nimani gaplashishadi, bilmayman. Mening yordam berishimni ular istaydimi? Otam Don Croce hammasini hal qiladi degan edi. Nazoratchini bir marta ham tilga olmagandi. Andolini oqargan sochlarini orqaga tashladi. Beixtiyor gaz tepkisini bosdi va Fiat oldinga qarab intildi. Giliano va Don Croce endi bir-biriga dushman, dedi u. Ammo biz Don Croce ishtiroksiz reja ishlab chiqdik. Turi va ota-onasi senga umid bog'lab turishibdi.
Ular otang hech qachon do'stini aldamaganini bilishadi. Sen qaysi tomondasan? So'radi Michael. Andolini chuqur nafas oldi. Men Giliano uchun jang qilganman, dedi u. Biz keyingi 5 yil davomida o'rtoq edik. Bungacha esa u mening hayotimni saqlab qolgan, ammo men Sitsiliyada yashayman. Shu bois Don Crochega nopisand bo'lishim mumkin emas. Ular o'rtasida tarang tortilgan arqon ustida yuraman. Ammo Gilianoni hech qachon sotmayman. U nimalarni vaysayapti deb o'yladi Mayka. Nega bu yerda biror kishidan jo'yali javob ola olmaysan? Chunki bu Sitsiliya, deya mulohaza yuritdi u. Sitsiliyaliklar rost gapirishdan o'lguday qo'rqishadi. Rim hukumati o'zining huquqiy apparati vositasida haqiqatni talab qiladi. Ruhoniy bir umrlik qarg'ish ostida don farmoyishini ishga solib, haqiqatni sug'urib oladi. Haqiqat hokimiyat manbagi, boshqarish dastagi bo'lgan-ku, nega inson uni oshkor qilib qo'yar ekan? O'zim qandaydir yo'l topishim kerak deb o'yladi Mayka. Yoki bu safardan bosh tortib uyga shoshilishim zarur. Bu yerda u xavfli hududda edi. Giliano bilan Don Croce o'rtasida ochiqdan-ochiq o'ziga xos qonga qon olishdek intiqom bor. Sitsiliyacha qasos bo'roniga tushib qolish o'z-o'zini o'ldirish bilan barobar. Chunki Sitsiliyalik intiqom adolatning yagona haqiqiy shakli. Shu bois doimo shafqatsiz bo'lish kerak deb hisoblaydi. Bu katolik orolining har bir uyida ko'z yoshi to'kib turgan haykalchasi bo'lsa-da, nasroniycha barcha gunohlarni kechish, af etish qo'rqoqning nafratga sazovor bo'lgan panohi edi. Nega Giliano bilan Don Croce bir-biriga dushman bo'lib qolishdi? Deb so'radi Mayka. Portella della Ginestradagi fojia tufayli, javob berdi Andolini. 2 yil oldin, shundan keyin hammasi o'zgarib ketdi. Giliano Don Crocheni aybladi. To'satdan mashina pastga tushib ketganday bo'ldi. Yo'l to'g'ondan vodiyga qarab yenayotgan edi. Ular Normanlar saroyi xarobalarini chetlab o'tishdi. U 900-yil Burun viloyatida qirg'in uyushtirish maqsadida qurilgan. Endi esa beozor kaltakesaklar va adashib qolgan echkilar tentirab yurardi. Michael quyi hududda joylashgan Montelepreg'ga ko'zi tushdi. Shaharcha ikki tomonga ko'tarilib ketgan tog' o'rtasida, chuqurlikda joylashgan. Go'yo quduq tubidagi yog'och paqirga o'xshardi. U tekis aylanadan iborat. Birorta ham uy tevaragidan tashqari chiqmagan. Tushdan keyingi quyosh devorlarida tim qizil tusda tovlanar edi. Andolini tor, ilang-bilang to'lg'anib ketgan yo'lakdan o'tib borayotgan Fiatni to'xtatdi. Karabinerlar vizvodi yo'lni qo'riqlayotgan edi. Ulardan biri mashinadan tushishni buyurib, miltig'ini niqtadi. Michael Andolini hujjatlarni politsiyachilarga qanday qilib ko'rsatayotganini kuzatib turdi. U qizil xoshiyali maxsus ruxsatnomaga ko'zi tushdi. Bunday hujjat Rimda faqat adliya vaziriga berilardi. Michaelning o'zida ham xuddi shunday hujjat bor. Ammo olingan ko'rsatmaga muvofiq uni alohida vaziyatlarda ko'rsatish kerak. Andolini'day odam bunday narsaga qodir hujjatni qanday qilib qo'lga kiritdi ekan? Ular mashinaga qaytib kelishdi va Montelepreyning tor, ensiz ko'chalari bo'ylab yura boshlashdi. Agar ro'paradan mashina kelib qolsa, aslo o'ta olishmasdi. Muhtasham balkonlar turli ranglarga bo'yalgan. Aksariyati moviy rangda, oq tusdagi siyrak va qizil ranglisi ham bor. Sariqqa bo'yalgani juda kam. Bu paytda ayollar uy ichida erlari uchun tushlik tayyorlashardi. Ammo ko'chalarda bolalar yo'q edi. Ular o'rnida har bir burchakda karabinerlar juft-juft bo'lib navbatchilik qilishardi. Montelepre qamal holatidagi bosib olingan shahar sirasiga kirardi. Faqat bir necha keksa kishilar balkonlardan toshday qotgan basharalari bilan tikilishar edi ularga. Fiat qatorlashgan uylarning biri oldida to'xtadi. Bu uylardan biri ochiq moviy rangda bo'lib, ko'cha eshigiga G harfi o'yib yozilgan edi. Eshikni o'rta bo'yli, 60 yoshlarga kirgan semirs kishi ochdi.
Uning egnida qoramtir amerikacha kostyum, oq ko'ylak va bo'ynida qora bo'yinbog' bor edi. Bu odam Gelianoning otasi edi. U tezgina kelib, Andolinini mahkam quchoqladi. Mehmonlarni uyga boshlar ekan, minnatdorchilik bildirgancha Maiklning yelkasiga qoqib qo'ydi. Ular keng, bu kichik shaharchada haddan ziyod hashamatli sanalgan mehmonxonaga kirdilar. Xonada yassi shakldagi yog'och rom, och sariq tusda bo'lib, unda haddan ziyod chaplanib ketgan surat tasvirlangan. Shu jihatiga ko'ra diqqatni o'ziga tortar edi. Maykl darhol bu Salvatore Gelliano bo'lishi kerak deb o'yladi. Uning tagidagi mo'jaz to'garak stolcha ustida jinchiroq yonib turardi. Boshqa stoldagi romda fotosurat aniq ko'zga tashlanardi. Ota, ona va o'g'il qizil parda fonida tik turishar. O'g'il o'z himoyasiga olgandek onasining qo'lini ushlagan edi. Salvatore Gelliano xuddi da'vat etgandek to'g'ridan-to'g'ri qarab turardi. Yuzi grek haykallariga o'xshab, hayratda qoldiradigan darajada chiroyli edi. Yuz chiziqlari biroz og'ir, xuddi marmardan yo'nalganday. Lablari to'la, hissiyotli, cho'ziq yassi shakllik ko'zlari atrofi yarim ochiq kipriklar bilan qoplangan bo'lib, bir-biridan uzoq joylashgan. Ammo Maykl bunday chiroyli chehra shunchalik muloyim ko'rinadi deb mutlaqo kutmagan edi. Gelianoning otasi ularni oshxonaga boshlab kirdi. Plita oldida turgan Gelianoning onasi burilib qaradi. Mariya Lombardi Gelliano suratdagiga nisbatan ancha katta ko'rinar edi. Butunlay boshqa xotinga o'xshardi. Nazokatli kulgusi ajinga to'lgan. Shamol yalab ketgan, tinkasi qurigan yuzi xuddi niqobga o'xshaydi. Uzun oqargan sochlari keng yelkalariga yoyilib tushgan. Hayrat to'la ko'zlari o'g'li va uni gumdon qilishga hozir u nozir butun dunyoga nisbatan nafratdan qop-qoraygandek edi. Eri va Stefan Andoliniga e'tibor bermay, ona to'g'ridan-to'g'ri Maiklga murojaat qildi. O'g'limga yordam berasam yoki yo'qmi? Maykl unga kulib qaradi. Ha, men sizlar bilan birgaman. Benyamino ota uni so'radi. Ammo sen buni xohlamasligingni aytdim, dedi unga murojaat qilib Andolini. Mariya Lombardi boshini ko'tardi va Maykl uning chehrasida aks etgan hissiyotlar ko'pligidan hayratga tushdi. Oh, Benyamino otaning yuragi toza, bu aniq, dedi u. Ana shu yuragi bilan u xuddi vabo kabi butun qishloqqa o'lim tashib yuradi. Oyatlar sirini o'zining ukasiga beradi, ukasi esa qalbini shaytonga topshirib, u bilan apoq-chapoq bo'lib oladi. Gelianoning otasi xotirjam alfozda mulohazakorlik bilan go'yo telbani tinchlantirgandek dedi. Don Kroche bizning do'stimiz. U bizni hibsxonadan xalos qildi. Gelianoning onasi jazavaga tushib, tutaqib ketdi. Ha, Don Kroche mehribon qalb. U hamisha shunday mehribon, lekin senga shuni aytib qo'yay. Don Kroche ilon. Ular o'g'limiz bilan birga Sitsiliyani boshqarmoqchi edi. Endi esa Turi tanho va bir o'zi tog'larda yashirinib yuribdi. Mehribon qalb esa suyuq oyoq ayollari bilan butun Palermo bo'ylab sayr qilmoqda. Don Kroche bir hushtak chalsa kifoya, butun Rim uning tovonini yalaydi. Axir Don Turiga nisbatan ko'proq jinoyat sodir etdi. U yovuzlikning o'zi. O'g'limiz esa oq ko'ngil. Gelianoning otasi sabr kosasi to'lib dedi. Tushunishimcha, bizning mehmonimiz bir necha soatdan so'ng jo'nab ketishi kerak. Turgan gapki, biz suhbatlashishdan oldin u ovqatlanishi zarur. Gelianoning onasi darhol o'zgardi. Bechoragina, biz bilan uchrashish uchun kun bo'yi yo'l yurgan bo'lsang kerak. Endi esa mening Don Kroche haqidagi gaplarim va vaysashimni eshitishga majbur bo'lib o'tiribsan. Xo'sh, qayerga otlanyapsan? Ertalab Trapanida bo'lishim kerak, javob berdi Maykl. O'g'lingiz oldimga kelguncha otamning do'stlari huzurida bo'laman. Bir stakan vino ich,
dedi Gilyanoning onasi. Keyin shaharga o'tasan, bir soatdan so'ng dasturxon tayyor bo'ladi. Turining do'stlari ham kelishadi va biz hammasini oqilona muhokama qilishimiz mumkin. Andolini Maykalning bir yonida, Gilyanoning otasi ikkinchi tomonida yurgancha Mantalaprayning tosh to'shalgan ko'chalari bo'ylab odimlashdi. Endi quyosh tepadan tushib bo'lganida toshlar qorayib ko'rinardi. G'ira-shiradagi yorug'likda ular tevaragida faqat karabinerlar harakat qilar edi. Ilgari bu juda gavjum shahar edi, dedi Gilyanoning otasi. Doimo xuddi butun Sitsiliya kabi g'am-g'ussaga to'lgan bo'lsa-da, ammo g'urkiragan edi. Hozir esa aholimizning 700 dan ortig'i qamoqda. O'g'lim bilan sheriklikda ayblanib qamalgan. Har holda ularning ko'pchiligi begunoh, ammo hukumat boshqalarni qo'rqitish mening o'g'lim Turiygacha yetib kelishi uchun qamagan. Shaharda 2000 ga yaqin karabiner tiqilib ketgan. Mingtasi Turini qo'lga tushirish uchun tog'larda yuribdi. Shu bois ham odamlar ochiq havoda ovqatlanmaydi. Ularning bolalari endi ko'chalarda o'ynamaydi. Karabinerlar shunchalik qo'rqoqki, hatto ko'chadan quyon chopib o'tsa ham o't ochaverishadi. Qorong'u tushgan zahoti komendantlik soati joriy etiladi. Bordi-yu, shaharda biror ayol qo'shnisini ko'rmoqchi bo'lsa, uni tutib olishadi-yu, xo'rlashadi va kamsitishadi. Erkaklarni Palermodagi o'zlarining yerto'lalariga kiritib qiynashadi. Stefan Andolini sigara chekmoqchi bo'lib bir oz to'xtadi. So'ng tutunni ichiga tortgancha kulib shunday dedi. Ha, biz Sitsiliyaliklar qadirdon yerlarimizni sevamiz, ammo Sitsiliya bizni yaxshi ko'rmaydi. Gilyanoning otasi yelkalarini uchirdi. Nodon ekanman, qaytib kelibman va alam bilan bosh chayqadi. Lekin o'g'lim, garchi ularning ko'pchiligi qarindoshimiz bo'lmasa-da, nega nuqul begonalarning ishiga aralashadi? Unda hamisha turli tuman ulug'vor g'oyalar bor edi. Doimo adolat to'g'risida gapirardi. Haqiqiy Sitsiliyalik tirikchilik uchun rizq nasibani gapiradi. Ular Bella bo'ylab ketishar ekan, Maykal shahar pistirma va partizan urushlari uchun ideal tarzda qurilganiga e'tibor qaratdi. Ko'chalar shunchalik torki, faqat bitta avtomobil yura oladi. Uzoq yillar davomida uncha katta bo'lmagan arava va eshaklardan foydalanishgan. Hozir ham yuklarni shunday tashishadi. Faqat bir necha odamgina har qanday hamlani qaytara olar. So'ng shaharni qurshagan oppoq bo'r tog'larga chiqib yashirinar edi. Ular markaziy maydonga tushishdi. Andolini bu yerda qad ko'targan mo'jaz ibodatxonani ko'rsatar ekan, shunday dedi. Politsiyachilar birinchi marta tutmoqchi bo'lishganida, Turi mana shu ibodatxonaga berkingan edi. Shundan buyon u sharpaga o'xshab qoldi. Har uchovi go'yo ro'paralarida Salvatore Gilyano paydo bo'lgandek cherkov devoriga tikilib qolishdi. Quyosh tog'lar ortiga botdi. Ular uyga aynan komendantlik soati boshlanishidan oldin kirib kelishdi. U yerda ikki notanish kishi kutib oldi. Bir ozg'in, yosh kishi bo'lib, basharasi kasalmand. Rangi oqargan, ko'zlari katta-katta, qop-qora, charaqlab turardi. Uning olifta mo'ylovi bo'lib, qandaydir ayollarga xos go'zallikka ega. Ammo butunlay ayolga o'xshamasdi. Qiyofasida mag'rurona shafqatsizlik ufurib turibdi. Bu xususiyat qanday bo'lmasin, buyruq berishni istaydigan kishida mavjud bo'ladi. Bu odamning Gaspare Pishotta ekanligi oydinlashgach, Maykal hayajonga tushdi. Pishottani ko'pincha Aspanu ham deyishar va u Turi Gilyano otryadida ikkinchi shaxs, tutingan aka va yaqin do'st edi. Gilyanoni hisobga olmaganda uni hammadan ko'p qidirishar. Boshi uchun 5 million lira mukofot puli belgilangan edi. Ikkinchi notanish kishi, garchi boshqa sabab bilan bo'lsa-da, hayratni oshirardi. Unga ilk bor qaraganida Maykalning butun a'zoyi badani jimirlab ketdi. Bu odam shunchalik kichkina ediki, xuddi pakanaga o'xshar. Biroq shunga qaramay o'zini salobatli tutar. Maykal zumda hissiyotlarini namoyon etmasa-da, o'lgudek ranch-alamlardan chetlasha olmasligini sezdi. Bu odamning egnida a'lo darajada tikilgan chiziqli ola kostyum,
keng, aftidan kumushrang bo'yinbog' qora ko'ylagini bezab turardi. Pakananing qalin sochlari butunlay oqargan va holanki u hali 50 ham kirmagan. Juda xushbichim. Eng kichkina odam qanday ko'rinsa, u ham ana shu darajada. Hissiyotli og'izga ega bo'lgan basharasi o'ziga xos chiroyli. Uni qandaydir professor Gektor Adonis deb tanishtirishdi. Maria Lombardi Giliano oshxonada dasturxon yozdi. Ular balkon tomonga chiqaverishdagi deraza tagida o'tirib ovqatlanishdi. U yerdan osmonning qizargan bir parchasi ko'rinib turar. Tungi qorong'ulik chor atrofni o'ragan tog'larni berkitgandi. Michael o'zini zimdan kuzatishayotganini sezib, ohista ovqatlandi. Taom oddiy, ammo juda xushxo'r edi. Makaron binafsharang sous bilan tortilgandi. Nihoyat, Gaspare Pishotta mahalliy Sitsiliyacha lahjada so'z boshladi. Demak, sen Vito Corleone'ning o'g'lisan. Uni hatto bizning Don Croce'dan ham yuqori turadi deyishadi. Va aynan sen bizning Torini qutqarasan. Uning tovushida sovuq zaharxanda yangrar. Mabodo hujumga jur'at qilinganda darhol qarshi zarba berish istagi borligini namoyon etardi. O'zining kulgusi bilan har qanday xatti-harakat ma'nosini "Ha, to'g'ri, yaxshi qilasan, ammo bundan senga nima naf?" degandek savol ostiga qo'yardi qo'yo. "Men otamning buyrug'ini bajaraman," dedi Michael. "Giliano'ni Trapanida kutishim kerak. So'ng uni Amerikaga olib ketaman." Pishotta ancha jiddiy tarzda savol berdi. "Turi sening ixtiyoringda bo'lgach, xavfsizligini kafolatlaysanmi? Uni Rimda himoya qila olasanmi?" Michael Giliano'ning onasi uni diqqat bilan kuzatayotganini bilardi. Ehtiyotkorona shunday dedi. "Odam taqdirdan nimani kafolatlay olardi? Ha, himoya qilishimga ishonaman." "Men esa yo'q," keskin tarzda aytdi Pishotta. "Bugun kunduzi sen Don Crochega ishonding. Unga qochish rejangni aytib berding. Nega endi bunday qilmasligim kerak ekan?" zarba qaytardi Michael. "Jin ursin. Pishotta uning Don Croce bilan birga tushlik qilgani tafsilotini qanday qilib bunchalik tez bildi ekan?"